Marhabo us. Iymon va islom gavhari. Yotar vaqti kelganda Rasuli akram alayhissalotu vassalomning odatlari Hazrati Oyisha onamizni rivoyat qilishlaricha yotar joydan o'rin olganlarida o'tirib turib, qo'llarini undoq qilib og'zlariga olib kelib turib, Ixlos surasini, Qul huvallohu ahadni, Qul a'uzu bi robbil falaqini, Qul a'uzu bi robbin nasni o'qib, kaftlariga dam soqtirib, boshlaridan silab, oldilarini hamma taraflarini silab, yana dam soqtirib, orqa taraflarini silab, keyin yotardi. Mana shu suralarni hisn deydi, qo'rg'on. Ana shu dam bilan butun badanni silab, Allohdan niyat qilgan har qanday narsadan qo'rg'on bo'lib to'sib turadi. Har kuni shuni qilish kerak. Tahorat bilan yotish kerak. Yotishdan oldin tahorati ketadigan bo'lsa ham tahorat qilsin. Tahorati bo'lsa tahoratni yotsa yaxshi. Lekin tahoratlik bo'lmasa tahorat qilib yotsin. Shu yotgani bilan inshaalloh bomdatgacha tursa ibodat o'rniga o'tadi yo'qsa ham. Chunki niyat bilan tahorat qilib duoni o'qib yotdi. Uyqusi ham ibodatga aylanadi. Qarang, qanday go'zal. Qanday chiroyli. Ana yotganda o'ng yonboshi bilan yotadi. O'ng qo'lini kaftini o'ng yuziga qo'yadi. Bismika robbi va da'tu jambi va bika arfa'u in amsakta nafsi faghfir laha va in arsaltaha fa'fasa kama ta'faza ibadaka solihin deb o'qiydi. Bismika robbi. Robbim, seni isming ila va da'tu jambi. Yonimni uyquga qo'ydim, ko'rpaga qo'ydim, yon boshladim. Va sani isming bilan yonimni yana ko'taraman. Inshaalloh. Agar nafsimni tutib qolsang, jonimni tutib qolsang, uyg'onmasam, o'lib qolsam, endi mag'firat qil. Lekin uyqumdan keyin arsaltaha qo'yib yuborsang, endi boshqa solih bandalaringni qanday muhofaza qilib saqlasang, meni ham shunday muhofaza qilib saqlay. Dunyoda undan chiroyli davo yo'q. Dunyoda qulagani yotayotgan odam o'qiydigan bundan chiroyli tilak yo'q. Buni esa bizga Robbul odamining habibi bo'lmiş sevikli payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari o'rgatganlar. Boshqa yoqdan chiqib kelgani yo'q. Ana shunday holatda, demak, yotsa inson tahorat bilan yotganligi uchun, duo bilan yotganligi uchun uyqusi ibodatga aylanadi. Uyg'onib turganda Robbisi uni boshqa solih bandalarini qanday muhofaza qilsa, shunday muhofaza qiladi.